Pandemiya sabab teatr eshiklari taqataq yopilgan edi. Aktyorlar repetitsiyalarni uyda davom ettirishdi. Sahna huvullab qoldi. Qariyb 1 yillik tanaffusdan so'ng eshiklar tomoshabinlar uchun yana ochildi. İlk premyera o'zgalar dardida kimlarning dardi yashiringan? Yangi spektakl qanchalik muvaffaqiyat qozonadi? Yana teatr gavjum bo'ladimi? Barchasi haqida bugungi dasturimizda. Barcha-barchaga xayrli oqshom, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ustoz san'atkorlarni davramizda ko'rib turganimizdan benihoyat xursandmiz. Rahmat. Teatr eshiklari yana muxlislarga ochilganligi bilan tabriklaymiz. Rahmat. Bu kunlarni boshqacha kutgansiz, ha? Bu premyerani. Intervyu bilan kutildi. Teatr qachon ochiladi? Sog'indik-ku degan gaplarni ham eshitdi. Shunday bir vaqtda bir ajoyib faxrlansa arzigulik dramaturgiya tomonlama, rejissura tomonlama, aktyorlarning ijrosi tomonlama ajoyib bir spektakl dunyoga keldi desam, men uchun mubolag'a bo'lmagan bo'ladi. Siz meni tanishsizmi? Ha, taniyman. Voy. Pandemiya davrida ancha vaqt onlayn orqali repetitsiyalar qildik. Undan so'ng bu yerda o'zida jonli repetitsiyalarimiz davom etdi. Ertalab ham, kechqurun ham. Nechun tomoshabinlarimiz ham teatrimizning spektakllarini sog'inib qolgan. Mana shu o'zgalar dardi spektaklini ularga bugun taqdim etyapmiz. Mana 54 yildan beri ishlagan bo'lsam, 54 yildan beri har bir spektaklga chiqishdan avval hayajon paydo bo'ladi. Har bir spektakl, har bir premyera biz uchun bu imtihon. O'zimizni kasbdoshlarimiz oldida, xalq oldida bu juda ham murakkab, bu juda qiyin imtihon. Men shunday o'ylaymanki, qalay spektakl deydi. Kino qalay deydi. Ha, yomon emas. Tomoshabin yomon emas dedimi? O'sha spektaklga, o'sha kinoni ko'rmaslik kerak. Agar tomoshabin yana bir ko'ray shuni desa, demak, spektakl rejissura tomonlama ham chiroyli qo'yilgan bo'ladi, aktyorlarning ijrosi tomonlama ham chiroyli qo'yilgan bo'ladi. Bu yerda endi spektakl mana Asqar endi bugungi kunda teatrning nomer 1 rejissori desam yanglishmagan bo'laman. Va e'tiborlisi yosh rejissor. Yosh rejissor. Mana shu rejissor mana yuragida qulib turadi-da. Yangi asarda qo'lingizga rolni olganingizda shu yerda qulib osonlik turadi. Ba'zi bir rejissorlar u kalit soladi, bu kalit soladi, tushmaydi. O'sha qilib qulibni buzadi. Qarang, qanaqa ibora. Zo'r qabila. Har bir aktyorga kalit to'g'ri turadi buni. Kalitlari ko'p ekanda. Bu asar teatrga ustozimiz Gohir opam olib kelganlar, sababchi bo'la-bola o'zi bosh-qosh bo'lib. Bilasizmi, mana shu topshirganimizda badiiy kengashda rahbarimiz Yodgor aka Sa'diyev yaxshi gap aytdilar. Eng muhimi jamoa bor dedilar. Mana futbolda ham, men ham teatrni ko'p futbolga o'xshataman. Haqiqatan ham jamoa dedi, yutsa dedi, zo'r jamoa bo'ladi. Yutqsa trener aybdor bo'ladi. Mana shuni hamma ta'kidladiki, har bir aktyor yoshlardan tortib kattalargacha hamma o'zini joyida, hamma vazifasini juda to'g'ri olib boradi. Deylik, o'sha dekoratsiyalari, o'sha Flora Gazizova qilgan dekoratsiyalari. Mana bastakor o'tiribdi Jaloliddin Maguberdiga ham musiqa yozgan va bu spektaklga. Men bitta narsani aytishim mumkin, bu qarz men uchun. Spektaklga Farruh Zokirov keldilar, ko'rdilar kecha premyerani va keyin menga qo'ng'iroq qilib kechqurun dedilarki, "Gavhar, musiqa qanaqa musiqa bu? Kim yozdi musiqani?" dedilar. Men aytdimki, "Ayib bergin" degan bir yosh bastakor ataylab shu spektaklga hamma repetitsiyalarimizga o'tirardi, qatnardi, ko'rardi. Bu bir kunda yozilgan emasdi. Shunaqa desam, men bitta narsaga qoyil qoldim dedilar. Hamma narsada me'yor bor. Birorta joyda ortiqcha joyi yo'q. Shuni albatta aytgin dedilar. Endi bu juda katta e'tiroz. Albatta. To'g'risi, oldin Jaloliddin Manguberdi spektakliga tarixiy dramaga yozgan paytimizda musiqa bu aniq tarixiy drama. Ya'ni bu tarixga murojaat qilsa bo'ladi, andoza olsa bo'ladi aniq. Endi bu joyda menga qiyinchilik bo'lgani nimadaki, jiddiy komediya. Jiddi alohida, komediya alohida. Ko'ryapsizmi o'sha masshtabi kattaligini? Lekin buni uyg'unlashtirish kerak. Ha, o'ylab qoldim-da, bu masalan qaysidir tarafini jiddiyga tortib ketsa, komediya bo'lmaydi, komediyaga tortsa jiddiy bo'lmay qoladi. Lekin rejissyorimiz Asqar aka menga aniq nima deydi, vazifalar berdi. Mana shu jarayonni kuzatib bordim. Sekin-sekin mana baribir jarayonda paydo bo'lar ekan. Sen tur.
Yani ne kapa bolasın? Gözlerimden yukarı çıktı. Bir tamamen üyeldim bulduk. Cahat buldum. Şimdi karasam fakat ben uzunmaz başkalayam. Suyu dasımanla olup göz yaşlarını artış yaptı. Şimdi bu göz yaşlar hem o şen tasarı da ve bu kuvanç göz yaşlar. Kuvanç ki tiyatrı bu navbattaki aynıksa büyül, büyüyen bir mürekkep büyüldü. Katta yutuğu. İcadı YouTube'a, tiyatrı ve bütün tiyatr muhlislerini ben çin kalıbına tabirikliyim. Şimdi yenge asar komedi, lakin şu yumur arkali dolzarıp mavzu. Ciddi komedi. Ciddi komedi. Ciddi komedi. Spektakli gayesi turi ilgara tuğuldu. Utkir Hashimov'un bir kişkinin narsası var. Yakşilik de pataladı. Ko'chani bo'yida bir daraxt bor edi. Yo'lovchilar o'tardi. Bir yo'lovchi keldi, daraxti soyasida dam oldi. Tosh olib qoqdi, mevalarni oldi, yedi. Yana ozgina o'tirdi. Kechirasiz, zahar tanqib qoldi, daraxtni orqasiga o'tdi. Undan keyin yana qaytdi. Bir ikkita shoxlarni sindirdi, o'ziga hassa yasadi va davom etdi. Daraxt keyingi yo'lovchini kuta boshladi. Bu daraxtning nomi yaxshilik edi. Mana shu g'oya dedim. Nurulla Abbosxon shu pyesani yozgan dramaturg mana shu g'oya bir ayol bo'lsin dedim. Va mana shu ayolga hamma kelib dardini to'ksin, oxiri kerak emas, ketaman. Xuddi o'sha yo'lovchiga o'xshab va u daraxt ishini davom etsin. Mana shunaqa insonlar ko'p oramizda. Ba'zan biz ularni bilmay qolamiz, sezmay qolamiz. Sinfdoshim Farq, esingizdami? Oyog'ini operatsiya qilgandingiz. Esingizda, oyim? Lekin u sizni umuman eslamaydi, oyim eslamaydi. O'zgalar dardi. Mabodo ko'chada bir go'dak bolani yig'isini eshitib qolsak, hoy oyisi qarangchi, kimni bolasi yig'lab turibdi deymiz. Qo'yavering dadasi, birovni bolasi yig'layapti, bizniki emas. Ha, yaxshi. Deyimizde şu bilan halgi balanı yığısıge beparva bulamız. Şu narsa mene uzun deyem var, başka hamma da var. Eğer de hamma dünyadaki balalar bizning balamız deysekçi, hamma dünyadaki onalar bizning onamız. Ya ki bir har bir kariye keksa, otayı ona, uz ota onamız deyip tasavvur kılsak, nima boladı, nima o'zgaradi. Şu narsani oldinga surmoqchi bo'ldik. O'zgalar dardi bilan yashaydigan insonlarda kibr bo'lmaydi. O'zgalar dardini, o'zgalarni o'ylab yashaydigan insonlarda haligi manmanlik bo'lmaydi. Chunki u o'zidan kechib boshqalarni o'ylaydi. Biz o'zgalar dardiga yig'lashni o'rgatishimiz kerak odamzodni. Dramaturgiyaning siyosati mana shu. Yer yuziga mehr muhabbat ulashish. O'zgalar dardiga yig'lay bilish, o'zgalar g'alabasiga, o'zgalar yutug'iga xursand bo'lish, o'zgalar baxtini ko'rib rohatlanishga o'rgansa odamzod, yer yuzidan urushlar balosi ham, bu mana illat ofatlar ham hammasi yo'qolib ketadi. O'zgalarning dardida yirolashib ketuvdik. Oyga qadamimiz yetdi. İki qadam yurib qo'shni holdan xabar olmayotuvdik. Yuragimiz torayib ketgan edi. Bu yerda o'zgalarning dardi bor hammasini. Loqaytliklar bor. Ona bilan bola orasida, ota bilan bola orasida loqaytliklar bor. Qolaversa, keyingi paytda sal boyigandan keyin qadrdon do'stlarni unutib qo'yish ko'payib ketayotgan edi. Mana shu narsalar hammasi bor. Ko'p talashdik, tortishdik. Orada bir qo'ng'iroq qilsam, Gavhar Ahmadovna, men charchadim. Men jonimga tegdi. Ikkalamiz arazli degan. Yana qo'ng'iroq qilaman. Asal, ha, yaxshimisiz, Gavhar Ahmadovna deb qo'yanlar. Shu bilan yana ishni davom etamiz va asar bitdi. 18-yinchi yilda asar bitgan. Nurullaxon bering asarni desam, ko'nglim to'lmadi bir ikkita joylardan. Yo'q dedilar. Bering deb rosa qistadim. Oxiri ko'rik o'tkazildi, tanlov va mana shu tanlovda 70 ta pyesani ichida bu birinchilikni oldi. Bu pyesa va ish boshlandi. Mana Erkin akam o'zingiz aytdingiz, o'zlarining dardlarini qo'shdilar. Har kuni keladi yirim xonamga. Obbo deyma. Yala keldi. Nafaqat Nurulla Abbosxon. Bizga ham o'sha bizga keldi. Muqaddas. Lekin shuning uchun ham hayotiy chiqqan. Premyerada ishtirok etgan, jumladan hamkasbimiz ham buni alohida ta'kidladi. Shunaqami? Biz endi bir oy, ikki oy bo'ldi. Mana dublyor bo'lib
qo'shildik. Bu yerda juda bir chuqur ma'nolar bor. O'zbekimizning millatimizning qadriyatlari bor. Ota-onani farzandga bo'lgan munosabati. Farzandni ota-onaga bo'lgan munosabati. Farzand o'zining burchini, o'zining ota-ona onasining duosini olmoqning to'g'ri yo'lligini ana shunda ko'karishini, o'shundagina halol mehnat qilib, o'shundagina bu hayotda komillik inson bo'lishga yetishini shu asarimizda men tagida katta chuqur ma'nolarim. Va qolaversa, bizning shifokorligimiz fidoyligi haqida katta gap bor. Ayniqsa yosh tomoshabinlar tashrif buyursa, foydadan xoli bo'lmaydi, chunki bugungi kunda hamma muvaffaqiyat siri nima ekanligini bilishni istaydi. Aslida esa, teshak aytib o'tganlaridek, muvaffaqiyat oddiy hayotiy haqiqatlarda. To'g'rimi? To'g'ri. Albatta, birinchi, ikkinchi kunlarida repetitsiya jarayonlarini kuzatib o'tirganimda men ochiq gap aytaman. Gavhar opam Zakirova bilan Muqaddas Xoliqovani shunaqa sahnasi bor. Qo'ng'iroq qilmaydi hattoki farzandim, bir og'iz hol-ahvol so'ramaydi degan bir kichkinagina shunaqa sahnalari bor. Va bir-birlarini bag'riga bosib duo qilishadi farzandlarni. Aynan shu sahnadan keyin tashqariga chiqib, yugurib telefonni olib, oyimlarga telefon qildim, yig'lab ochiq gap. Oy yaxshi o'tiribsizlarmi? Hammasi yaxshimi? Tinchmisizlar deb telefon qildim. Endi birinchi kun repetitsiyaga qo'shilgan kunimda mana shu sahnani ko'rib, men mixlanib qoldim. Chunki komediya deyilgan bu spektakl, lekin ustoz to'g'ri aytdilar, bu jiddiy komediya. Mariam. Mariam, ota-onasining duosini olgan odamgina ko'zlagan natijasiga yetadi, erishadi. Men bitta narsaga juda ham xursand bo'ldim. Topshirganimizda o'sha badiiy kengashga, ya madaniyat vazirligiga va ko'plar shu gapni aytishdi. Agarda dedi, nasihatgo'ylik bilan va gap bilan o'zgarganda edi odam, ko'p odamlar o'zgarardi. Nasihatgo'ylik bilan ming afsuslar bo'lsin, odamni o'zgartirib bo'lmaydi. Lekin deyishdi, mana shu spektakl jarayonida buni tomosha qilayotgan paytda mana odamlar beixtiyor poklanadi. O'zidan o'zi katta kishilar yig'lab o'tirishdi. Odam bilmagan holda mana shu voqeaga kirib ketadi-yu, o'sha yaxshi haqiqiy asar bo'lsa va uni g'uborlari yuviladi qalbidagi g'uborlar va u beixtiyor borib, ko'p odam aytdi shuni, borib odamga qo'ng'iroq qilaman, borib otamni ko'rib kelaman, borib mana shu uyg'onadi shu tuyg'u o'zidan o'zi. Chunki ataylab mas. Chunki asar go'yoki bir ko'zgu kabi. Har kim o'zini dardini ko'radi-da o'sha yerda. Mana shu zalda qancha odam bo'lsa, qaysi vaziyatlarda o'zini ko'radi. O'zini ko'radi va dardsiz odamning o'zi yo'q. Hammaning o'zini dardi bor. Kimdir ota-onasini xafa qilganini biladi o'zi, lekin ko'rgandan keyin tushunadi, anglaydi va yugurib boradi, qo'ng'iroq qiladi yoki ko'radi yoki bag'riga bosadi. Mana shu asosiy vazifa san'atni, asosiy vazifasi shu odamning qalbini poklash. Shu asar bilan birinchi tanishgan kunim meni xayolim o'zi ketib qolgan. Shaxsan o'zim mana shu asardan keyin o'zgardim. Ular ham biladi. Ota-onam ham biladi. O'zgardim. Qo'ng'iroq qilish, ularni qarayotganini biz sezmay qolibmiz. Onam bilan telefonlashsam, otang aytdi bir narsa deyapti, biladi, gapirib qoldi. Nima deyaptilar desam, otangna xavora, otang qaryapti deb ayt dedilar. Keyin yo biladi-ku qaryotganingizni biladi-yu desa, yo bilmaydi dedi. Men ham xuddi shunaqa otam dedi, qarganini bilmay qolgandim dedi. Otam qarib dedi, otam ko'zimizga ko'ringanday xuddi o'sha odam bo'lib ko'rinaveradi har ko'rganimizda. Ota ona bolani unib o'shayotganini sezadi. Lekin bola ota onani qarib zavol topayotganini sezmaydi. Siz hozir dadangizning fikrini o'zgartirishga harakat qilyapsiz. Lekin otangizning yoshiga yetganlarda fikrni o'zgartirishmas. Ko'ngliga qarab ish ko'rishingiz kerak. Nima deydi, men u kishining ko'ngliga qarashim kerak, zahota nimaga? Har bir inson hamma narsaga to'yadi, lekin mehrga hech kim, yosh bola ham to'ymasligini men his qildim. Shuning uchun bolamga ham borib shirin gapirishga harakat qilaman. Shunaqa unga uni dilini og'ritib qo'yma, ertaga dada deb yuzimga solmasin. Sen menga qaramaganding, menga munoqa qil. Shuning uchun hammaga mehr kerakligini his etdim. Kelgan tomoshabinlar spektakldan o'ziga xulosa olsa, men o'sha jarayonda o'zimga ko'p saboqlar oldim. Har safar repetitsiyada o'zimni asrashim kerak. Men uchun repetitsiyada sal o'zimni abaylay emas, har safar o'sha butun vujudini berib o'ynash. Bu borada endi siz baxtli aktyorsiz, chunki shunday ustoz san'atkorlar bilan bir sahnadasiz. To'g'ri, to'g'ri. Va hozir mana aytib o'tilganidek, har bir repetitsiya jarayoni bu mahorat. Mahorat darsi. Mahorat darsi. Mana Teshakam O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Teshakam bilan bir sahnada repetitsiya qildik, ustoz bilan repetitsiya qildik. Men bir narsa juda ham o'zimni baxtli g'ahorapman mana. Men
juda baxtliman va hayajonlanishim hozir bejizga emas, chunki o'zbek teatr, kino san'atini namoyandalari bilan ustozlari bilan sahnada rol ijro etyapman. Bu samimiy, yolg'onda emas. Bu sharaf. Bu sharaf. Tayyorlab kelmadik. Tayyorlaganimiz yo'q. Shunaqa bir mazade, bu mas'uliyat bor. Ko'zlar aldamaydi. Aldamaydi. Bularni oldida ustozni oldida mana Erkin Komil ustozimiz xonaga kirib ishlaganlarni aytib bering Erkin aka, siz bilanmiz. Instagramda yollariga kelganmiz. Endi bir paytlari ekranda sahnada qilgan inson bilan bugungi kunda bir sahnada o'ynash va shuning bilan birgalikda ota farzand rolini ijro etish ham bu ham bir baxt. Bunday imkoniyat berilishi qiyin. Kelishi qiyin. Birinchi marta sahnada ota o'g'il bo'lib o'ynaydi-da. O'sha muhit his qiladi, yashaydi ota deb gaplashadi, o'g'liga nima qiladi, shuni qilasan deb buyruq beradi. Endi qaysidir kun Erkin aka bilan birga Tesha aka bilan birga. Endi Tesha aka, Tolib aka nima dedi? Yangi o'g'il topibsiz dedi. Gavhar opam, Muqaddas opam, Erkin akam sahnada to'rt yeydigan joylari bor. Bundoq qarasamchi hayot bor-da. Oddiy joy deb o'ylaysiz, o'zicha masalan bir chetdan qaragan odam, "Ha, buni o'ynab tashlayman" deyish mumkin, lekin oddiy narsada shunchalik hayot borligini ko'rib, demak biz hali ishlashimiz kerak. Kelamiz Asqardan bir kun bitta yangilik eshitamiz, ustozadan bir narsani ko'ramiz. Bulardan hali ko'p narsa o'rganishimiz kerak. Boringlarga shukr. Rahmat. Rahmat. Bir sir bor-da. Kulishda oldida, masalan, men Ulug'bek kiyimida tursam, Erkin aka hozir boshlaymiz dedi. Sahnaning sirini qarang, men sahnaga chiqqanimdan keyin Ulug'bek chiroq bergin, Ulug'bek chiroq bergin dedi. Qarang, shu orada ikki qadam joy insonni qanchalik o'zgartirib boradi. O birinchi, ikkinchidan oltin devorni 1000 marta o'ynadingiz. Kellar qo'zg'alonini 800 marotaba o'ynaganman. Nimaga shu asarlar 800 marta, 1000 marta nimaga ketdi ekan? Rejissyor qanday qo'ygan bo'lsa, uni maynavozchilik qilmasdan o'ynagan aktyorlar. Agar bir joyda maynavozchilik qilinsa, Zaynob opa bu yoqqa joningga tegdim rol almashtiray deyman deydi. Befon yozamiz. Pom bilan dedim-mi, pom bilan yozasan. Bu yerda rejissyor menmi yoki siz? Bu hovlida ma'riz turman. Men uzr so'rayman, lekin men gapirmasam bo'lmaydi. Nurli pyesa yozgan paytda aytdiki, Jamshid akam Zokirov portretini osasizlar va Jamshid akam mana shu pyesaning yana bir qahramoni bo'ladi, 7-chi qahramoni. Va u bilan gaplashasizlar. Mana Erkin aka kelib, Jamshid akam bilan gaplashadi. Keyin men Asqar kiritdi, u yo'q edi. Men ham quvonchli damlarimda ham, xafa bo'lgan damlarimda ham shu portret bilan gaplashaman. Qorong'i zal parda yopilgan. Parda ochildi-yu, chiroq berishi bilan Jamshid akam katta rasmlari bor, odamlar qarsay chaldi. Men minnatdor bo'ldim tomoshabindan. Mana shu san'atkor o'tdi-yu, lekin baribir san'atkor odamlarning qalbida qoladi. Bolamiz keladi. Dadasi, dadamiz, bolamiz keladi. Umid keladi, bolam keladi. Yoshingiz katta bo'lgan sayin, bilasizki, bu yog'iga unaqa ko'p bo'lmaydi premyeralar, kamayadi. Bu rost gap, men buni anglayman. Jamshid akam bilan Tanxon o'ynaganimizda bir rasmimiz bor. Shunaqa men kulib turibman, Jamshid akam yig'lab turibdilar. Xuddi sezgandek bu oxirgi spektakl ekanligini. Baribir hamma narsaning oxiri bor, lekin eng qiyin hayotda inson bo'lish va oxirgacha inson bo'lib qolish. Spektakl ana shu haqda ham. Rahim qilguvchi Sadiq Qodir akam. Hech ish bitmas sening muhabbatingsiz. Yoqpa akam chiqib turib, hamma tomoshabinlarga murojaat qilib, hammamizga muborak bo'lsin dedilar. Haqiqatdan muborak bo'lsin, Xudo xolasa, davomi judayam yaxshi va unumli. Muhtaram prezidentimizga, butun san'atkorlar nomidan minnatdorchiligim bildirmoqchiman. Judayam e'tiborlari katta. Hamma amaliy yordamlarni qilyaptilar, shuning uchun men o'ylaymanki, bu Xudo xolasa, san'at va madaniyat kelajagi judayam porloq.
Erkin aka, mana yuqorida aytdingiz, yoshlarga gapirish haqida. Yoshlarga gapirishga 100% haqlisiz. Qolaversa, yoshlar bilan hamnafassiz. Instagramda ham o'z sahifangizga egasiz. O'zingiz yuritasizmi Erkin aka? O'zim yuritaman. O'zim vaqtim bo'lmasa, Mahbubaga ayolimga tayinlab ketaman. Men buni bunday qilib qo'ygan deyman. Keyin tayiga mana bu so'zni yozib qo'ygan deyman. Bu qiziq ekan bu. Dunyo ko'rar ekan buni. Dunyo. Avval qadri tanirdi, hozir dunyo. Yangi spektakl haqida post qo'ydingizmi? Surat joyladingizmi? Qo'yamiz endi. Endi uni rejissordan so'rashim kerak. Qo'yamizmi, yo'qmi deb. Qo'yish kerak. Qo'yamiz. Qo'yamiz albatta. Ruxsat berdi. Hamma tartib qoida. Rejissordan so'rab, keyin joylaymiz. O'zi xafa bo'lishi mumkin. Endi shu teatrda borligi, teatrda teatrligi ham shunda, tartib qoida degan so'z ishlatdingiz. O'sha narsasida. Yana bir kere mana shu spektakl orqali men kashf qildimki, bizani teatrda haqiqiy onalarimiz, haqiqiy otalarimiz bor. O'zbekiston xalq artisti sizni qo'lingizdan olib xonasiga olib kirib, o'tir yozib, "Mamuni ol, mana varoq, mana senga ruchka." Go'xir opam birinchi marta rolimni olganimda, "Bo'ldi ustoz, uyda yozib kelamasam, yo'q, qolamga yur" dedilar. "Mana senga choy, mana senga bulochka, ol, faqat yoz mashini. Yozginda ana endi o'qi." So'zma-so'z mamam bilan birga ishladilar. Yosh katalarimiz bekorga aytmaydi-ku. Boshida oltin tojlari, ota-onasi bor insonlar haqiqiy boy insonlar hisoblanadi. Shunday ekan, oltin tojlarimiz baxtimizga mol bo'lsin. Rahmat. Mehr oqibat haqida so'z yuritdik. Bir narsani ochiq aytaman. Bugungi dasturimizdan so'ng men hoziroq onamga qo'ng'iroq qilaman. Rahmat. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Barchani yangi spektakl premyerasiga chorlab qolamiz. Oqshomingiz xayrli bo'lsin. Keling. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Endi xonanda hamsiz. Shahboz aka majburladilar. O'zini ham tanitib optilar deb bahonada. Eng asosiysi halol mehnat. Menga ham do'stlar otilishi mumkin. Har kim o'zini ishini qilish kerak. Sevmasam bo'lmasmidi? Kimgadir o'zini o'xshatish men uchun noto'g'ri deb bilaman. Xayrli oqshom. Ertaga 21:15 da.